Hamma hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Welcome to my channel, dears. I'm so glad to see you in my channel. Ushbu videomizda biz sizlar bilan ingliz tilidagi zamonlar mavzusida davom etamiz va ushbu video ingliz tilida zamonlar mavzusining video darsliklar to'plamining 3-chi qismi. Azizlar, agar siz kanalimda yangi bo'lsangiz va meni va ushbu videoni ilk bor ko'rib turgan bo'lsangiz, kanalimga kirib, playlists dan English tenses playlistini topib, u yerdagi 1-chi va 2-chi video darsliklarni ko'rishingizni maslahat beraman ushbu videoni ko'rishdan avval. Sabab ushbu video darslik ingliz tilidagi zamonlarga tegishli video darslik va bu bir to'plam bo'lib, u 10 videodan iborat, ya'ni 10 video darsda biz ingliz tilidagi zamonlarni o'rganyapmiz. Va har qanday tildagi kabi ingliz tilida ham har bir mavzu bir-biri bilan uzviy bog'liq, azizlar. Va ayniqsa zamonlar mavzusi biroz qiyinroq, chalkashroq mavzu bo'lganligi uchun albatta uni step by step, ya'ni osonidan qiyiniga qarab qadam-baqadam o'rganish lozim, azizlar. Shuning uchun sizga maslahat beraman, albatta avval 1-chi va 2-chi videolarni, video darsliklarni tomosha qilib, keyingina mana shu 3-chi video darslikni ko'rishingiz lozim, azizlar. Va videoning nomidan ham bilib turibsiz, ushbu video darslikning mavzusi the present continuous tense. Ya'ni bu zamonni tarjima qilmagan ma'qul, ya'ni umuman olganda har qanday tilni o'rganayotganimizda biz uni tarjima qilmaganimiz ma'qul. Chunki bir tilda bor narsa ikkinchi tilda bo'lmasligi mumkin. Ayniqsa masalan o'zbek tilida, the present continuous tense degan zamonning o'zi yo'q. Lekin biz bu zamonni nomini so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, u hozirgi davomiy zamon deb tarjima qilinadi. Video darsimizning asosiy qismiga o'tishdan avval ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. U yerda siz o'zingiz sevgan barcha turdagi kitoblarni topishingiz mumkin. Eng muhimi esa bu O'zbekistondagi eng sifatli nashriyotlardan biri. Va agarda siz mening obunachim bo'lsangiz va video darsliklarimni ko'rib boruvchi o'quvchim bo'lsangiz, Akadem nashr nashriyotidan kitob xarid qilayotganingizda ular sizga chegirma qilib berishadi. Agarki Z muallima 20 promo kodini aytsangiz. Agar siz ham ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, mahsulotingiz yoki xizmatingizni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, menga Instagramda Z muallima mana shu manzilga murojaat qilishingiz mumkin. Darsni boshlashdan oldin sizdan bir narsani iltimos qilmoqchi edim. Bir kichikkina daftar olib, video davomida o'zingizga kelajakda kerakli bo'ladi deb hisoblaydigan ma'lumotlarni yozib borishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Nega? Chunki ushbu videoni siz qayta-qayta tomosha qilmaysiz albatta. Lekin daftaringizga eng kerakli joylarini yozib qo'ysangiz, vaqti-vaqti bilan uni ochib, o'qib, takrorlab turasiz. Va albatta ushbu video so'ngida, video dars tugagandan keyin gaplar tuzib, ya'ni mana shu bugungi mavzuyimizda gaplar tuzib, izohlarda yozishingizni so'ragan bo'lardim. Har qanday xatolaringiz bo'lsa, men ularni tuzatib, aynan qayerda xato qilganligingizni va nega bunday bo'lishi kerak, unday emasligini asoslab beraman. O'rganish davomida uyalishni umuman keragi yo'q. Agar uyaladigan bo'lsangiz, siz hech narsa o'rgana olmaysiz. Balki o'sha uyatni, ya'ni tortinishni yengib, o'z xatolaringiz ustida ishlashni boshlasangiz, ya'ni gapirishni, yozishni, o'rganishni boshlasangiz, azizlar, tez orada muvaffaqiyatga erishasiz. Demak, ushbu zamonning ma'nosini, ya'ni tarjimasini tushunib oldik. The present, hozirgi, continuous, davomiy, tense zamon. Demak, ushbu struktura aynan hozirda davomiy bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatilar ekan.
Avvalambor uning yasalish strukturasini ko'rib chiqamiz va bu yerda bizga birinchi darsimizda o'tgan yordamchi fe'llarimizdan to be fe'li lozim bo'ladi. Esingizda bo'lsa, o'sha yerda aytib o'tgandim. To be yordamchi fe'lini biz continuous aspektlarida ishlatamiz va gapning tuzilishiga e'tibor bering. Subject present bo'lganligi sababli biz to be ning am, is, are shakllarini olamiz. I uchun am, he, she, it uchun is, you, we, they uchun esa are shakllarini olamiz. Va undan keyin asosiy fe'limizni, ya'ni gapimizda tarjima qiladigan asosiy fe'limizni, fe'limizga biz ing yuklamasini qo'shib, undan keyin gapning boshqa bo'laklarini to'ldiruvchini ishlatamiz. Misol gapga e'tibor qiling. It is raining now. Hozir yomg'ir yog'yapti. Nodir and Aziz are studying hard this term. Nodir va Aziz bu semestrda qattiq o'qishyapti. The number of population is rising very fast. Dunyo aholisi soni juda tez o'syapti. I am learning Japanese this year. Bu yil yapon tilini o'rganyapman. Va e'tibor bersangiz, bu ish harakatlari barchasi hozirgi zamonda, aynan hozir yoki aynan hozir atrofida sodir bo'lyapti. Misol uchun, it is raining now. Aynan hozir mana shu biz turgan nuqtada yomg'ir yog'yapti. It is raining now. Yoki Nodir and Aziz are studying hard this term. Ushbu semestrda Nodir va Aziz juda qattiq o'qishyapti. Ya'ni aynan hozir ham va aynan mana shu damda bo'lmasligi mumkin, lekin mana shu turgan nuqtamizni atrofida 2 hafta oldin va 2 hafta keyin hozirni qo'shgan holda, ya'ni biz turgan hozirni atrofida. Yoki I am learning Japanese this year. Men shu yili, mana shu yilda, ya'ni mana shu yil davomida yapon tilini o'rganyapman. Yoki yana bir misol, the number of population is rising very fast. Dunyo aholisi juda tez o'sib boryapti. Va bu aynan mana shu gapimiz the present continuous tense zamonining yana bir boshqacha bir boshqa holatda bir ishlatiladigan ko'rinishi. Ya'ni birinchisi, eng birinchi qoida bizda nima bo'ldi? Aynan hozir biz turgan nuqtada bo'layotgan, ya'ni sodir bo'layotgan ish harakatlariga the present continuous tense zamonining strukturasi ishlatiladi. Yoki ikkinchi misolimiz, aynan biz turgan nuqtaning atrofida sodir bo'layotgan yaqin o'tmish va kelajakni hozirgi zamon bilan, hozir turgan nuqtamiz bilan qamrab olgan vaqtda sodir bo'layotgan ish harakatlariga ishlatiladi. Va uchinchi holat, qachonki o'zgarishlar bo'layotgan bo'lsa, masalan, dunyo aholisi o'sib ketyapti, havo isib ketyapti, yana nimadir, qandaydir o'zgarishlar, masalan, deylik, sizning ingliz tilingiz yaxshilanib boryapti. Your English is improving. Har bir gapga e'tibor bersangiz, bu yerda yapman, ya'ni aynan hozirda sodir bo'layotganligi bildirilyapti. Ya'ni o'zbek tiliga siz to be, ya'ni agar u present bo'ladigan bo'lsa, am, is, are va verb 1 ga ing qo'shilgan shakli bo'ladigan bo'lsa, ularning barchasini yapti, yapman, yaptilar deb tarjima qilasiz. Adabiy tilda gapirsangiz, Toshkent shevasida gapirsangiz, vatti, vattilar deyishingiz mumkin. Xo'sh, tushunarli bo'ldimi? Ana endi siz savolimga javob bering. Izohlarda yozamiz. The present continuous tense zamoni qachon ishlatiladi? Toppa to'g'ri. The present continuous tense zamoni strukturasi present, ya'ni aynan hozirda, continuous davom etayotgan ish harakatlari uchun ishlatiladi. Azizlar, ko'pchilik o'quvchilar aynan mana shu mavzuni o'tgandan so'ng juda ham ko'p xatolar qilishni boshlashadi. Misol uchun bu gaplarga e'tibor beringda. I am read now, he playing football. Nima deb o'ylaysiz? Bu gaplar qanday gaplar? Ya'ni bu gaplarda xato bormi yoki yo'qmi?
Siz ham shunday gaplar tuzgan bo'larmidingiz? Albatta azizlar, ko'rib turganingizdek nimadir yetishmayapti bu gaplarda. Albatta, masalan, birinchi gapimizda I am read now da to be yozilgan, ya'ni ushbu zamonning qoidasi strukturasiga binoan subjectdan keyin, ya'ni egamizdan keyin am, I bo'lganligi uchun am yozilgan. Lekin read asosiy fe'limizga ing qo'shilmagan azizlar. Aslida bu gapning to'g'ri varianti bu I am reading now. Men hozir o'qiyapman. Ikkinchi gapimizda esa he playing football. U futbol o'ynayapti demoqchi bo'lingan, lekin to be qolib ketgan. He is playing football bo'lishi kerak edi. Siz ham bunday xatolarni qilishga harakat qilmang azizlar. Strukturani raz i navsigda, то есть bir marta va butun umrga eslab qoling azizlar. Subject ega, undan keyin to be'ning olmoshlarga moslangan shakli. Bir yana eslab olamiz. E'tibor qiling. I uchun doim presentda, ya'ni hozirgi zamonda to be'ning am shaklini ishlatamiz. He, she, it uchun, ya'ni bu uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi uchun biz unga is shaklini ishlatamiz. You, we, they ko'plikda bo'lganligi uchun biz are shaklini ishlatamiz azizlar. Undan keyin bo'lsa, ya'ni to be fe'lidan so'ng, ya'ni yordamchi fe'ldan so'ng asosiy fe'lni verb one, ya'ni fe'lning hech qanaqa o'zgarishga ega bo'lmagan infinitive oddiygina birinchi shakliga ing yuklamasini qo'shib to'ldiruvchini, ya'ni gapning boshqa bo'laklarini yozamiz azizlar. Va tarjima qilayotganimizda ham diqqat qiling. Hech qachon to be fe'lini bo'lmoq deb tarjima qilmaymiz. U hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi. Balki o'sha o'zimizning tilimizdagi yapti, yapman, yaptilar ni yasashda yordam beradi azizlar. Ya'ni tarjima qilayotganda mana shunday tarjima qilamiz. Hech qachon bo'lmoqni tarjima qilmaymiz. Ana endi esa azizlar, keling, gaplarning turlariga e'tibor bersak. Ya'ni darak, inkor va so'roq gaplari ushbu zamonda qanday tuziladi? Shularni ko'rib chiqamiz. Ya'ni boyagi gapimizni eslab olaylik. He is playing football gapida darak gapida subject to be verb 1 ing kelayotgan edi. Xuddi shu gap yordamida biz inkor va so'roq gaplar tuzilish tartibini ko'rib chiqamiz. Ya'ni darak gapda he is, ya'ni subjectdan keyin, gapimizning egasidan keyin to be yordamchi fe'li to'g'ridan-to'g'ri kelyapti. To'g'rimi? So'roq gaplarda esa biz mana shu to be yordamchi fe'limizni oldinga chiqaramiz. Bu qanday? Mana bunday. Is he playing football? U hozir futbol o'ynayaptimi? Is he playing football? Inkor gaplarda esa bizga o'sha inkor ma'nosini beruvchi not qo'shimchamiz kerak bo'ladi. He is not playing football. U futbol o'ynamayapti. Yoki qisqartirib he isn't playing football desa ham bo'laveradi. O'tgan darsimiz esingizda bo'lsa, the present simple tense zamonini o'tganimizda biz u zamonga tegishli bo'lgan kalit so'zlarni o'rgangandik. Ingliz tilida bu keywords or clue words deb ataladi. Ular juda ham muhim. Ayniqsa testlar yechayotganimizda bu aynan qaysi zamon ekanligini bizga tushunishda yordam beradi bu so'zlar. Mana bu so'zlar esa the present continuous tense zamonidagi kalit so'zlar. Eng ko'p ishlatiladigan so'zlardan biri bu now. Hozir. Now yoki right now. Right now. Aynan hozir. Aynan hozir. At the moment, shu daqiqada. At the moment, shu daqiqada. At this moment, at this moment. Aynan shu daqiqada. Currently, currently, hozir, endi. Today, bugun. Today, bugun. These days, shu kunlarda. These days,
This week, shu hafta. This week, shu hafta. This month, shu oy. This month, shu oy. This year, shu yil. This year. This term, shu semesterde. This term. Look, qara. Listen, eshit. Hurry, hurry up, shoshit. Aynan mana shu uchta so'z look, listen and hurry asosan, ya'ni harakatga bildiriladi. Bunday so'zni aytgandan keyin, demak, ish harakati aynan hozir sodir bo'layotganligini biz tushunib olaveramiz. So'zlarni daftaringizga yozib olib, ularni yodlashga harakat qiling azizlar. Esingizdan chiqib qolsa, gaplar tuzayotganingizda qiynalasiz. Qaysi so'zni ishlatish kerak edi yoki test yechayotganingizda bu qaysi so'z, qaysi zamoni kalit so'zi edi deb eslab o'tirasiz. Shuning uchun hozir mana video darsimiz tugamoqchi. Daftar ruchkalaringizni olib, u yerga turli xil gaplar tuzishga harakat qiling. Yoki erinayotgan bo'lsangiz, directly, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri kommentlarda, izohlarda yozishingiz mumkin. Men ularni albatta o'qib, xatosi bo'lsa tuzatib, aynan nima xato qilganingizni asoslab beraman azizlar. O'ylaymanki, video darslik sizlarga tushunarli bo'ldi. Qaytarib o'taman, har qanday savollar, izohlar, takliflar, talablarni izohlarda yozib qoldiring azizlar, albatta gaplar bilan birga. Eslatib o'taman, ushbu video darsligimiz homiysi Akadem Nashr nashriyoti. Ushbu nashriyotda siz o'zingiz sevgan barcha turdagi kitoblarni topa olasiz va albatta ular eng yaxshi sifatdaligiga amin bo'lasiz azizlar. Va mening kuzatuvchilarimga ularda yaxshigina chegirmalar bor. Faqatgina xarid vaqtida siz The Muallima 20 promokodini aytsangiz bo'ldi azizlar. Va albatta siz ham agar ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, men bilan Instagram tarmog'ida bog'laning. Va albatta video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, juda ham yoqqan bo'lsa do'stlarimiz bilan bo'lishamiz. Agar hali ham subscribe qilmagan bo'lsangiz, albatta hozirroq subscribe tugmasini bosing azizlar. Sizlarni juda ham qiziqarli darslar kutmoqda. Ko'rishguncha omon bo'ling. Keyingi videoyimizda, keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr.